buxoro viloyatida o'tkazilgan nazorat tadbirlarida yosh bolalar serqatnov ko'chalarida belgilangan yo'l harakati qoidalarini buzib skuterda tartibsiz harakatlanib ketayotganliklari inspektorlar e'tiborini tortdi va darhol ularni to'xtatishdi shahar ko'chalari bo'ylab skuter boshqarib yurgan mana bu aka ukalarning biri o'n ikki yoshda ikkinchisi o'n uch yoshda aniqlanishicha ular buxoro shahridagi o'ttiz to'rtinchi umumta'lim maktabi o'quvchilari voqea joyiga bolalarning ota onalari chaqirilib ular bilan profilaktika suhbat o'tkazildi biroq farzandlarini maktabda bo'lishini ta'minlash o'rniga ularni boshqa ishlarga jalb qilgan ona o'z aybini tan olish o'rniga inspektorlarga e'tiroz bildirdibitta bitt <laughs> amaldagi yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun voyaga yetmagan bolakaylarni ma'muriy javobgarlikka tortishning imkoni bo'lmaganligi sababli ularning ota onasiga nisbatan chora ko'rish uchun voyaga yetmaganlar komissiyasiga taqdimnomalar kiritildi